Ben Jitkirov Ahmet, Urganch tumanidan bo'laman. Data o'quv markazida dasturlash kursida 2 oydan beri o'qib kelmoqdaman. Bu yo'nalishdan tanlashimdan maqsadi shu yoshligimdan internetda, saytlarda chatib ishlash, chatib nechta qiziqishim tufayli shu yo'nalishni tanladim. Kelajakdagi maqsadim shu veb sayt, veb dasturlash bo'yicha yangilik kiritish, yangicha sayt yaratish. Bu yo'nalishni tanlashimda ota-onam meni qiziqishimdan kelib chiqib, to'g'ri tushunib, shu sharoitlarni yaratib qo'yishga harakat qildilar. Menga kuch beradigan, menga motivatsiya beradigan hozir dunyodagi katta-katta kompaniyalarning erishgan yutuqlarini, katta-katta shaxslarning erishgan yutuqlarindan motivatsiya olaman, shularda bo'lishga harakat qilaman. Bu yerga kelganimdan keyin 2 oy davomida dunyo qarashim ancha o'zgardi va maqsadlar qo'yishim o'zgardi. Kengashlar hamma maslahatim, aldanan ish maqsad qo'ygan bo'lsa, shu maqsadidan qaytmasin. Birinchi qadamni qo'yishdan hech qachon qo'rqmasin.